Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilarimiz. 2022 yil 25 dekabr holatiga ko'ra 3-tepa avenyu turar joy majmuasida hozirgacha bajarilgan ishlar haqida hisobot beramiz. ABV bloklarida yer osti avtoturargohining tom qismi yopildi. Buning uchun 50 tonna armatura va 500 kub 450 markali betondan foydalanildi. Avtoturargoh 400 ta mashina uchun mo'ljallangan bo'lib, shift balandligi 3 metr, devor qalinligi 40 sm tashkil etadi. Tashqi tarafdan folgelizol bilan to'liq izolyatsiya qilindi. Buzoq o'tish va namgarchilikdan bino poydevorini himoya qiladi. Bizni kuzatish davom eting. Sizni qurilish jarayonlari bilan yaqindan tanishtirib boramiz.